Assalomu alaykum kanali mehmonlari, Saida Sholas kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlarga ko'rinishi mana shunaqa chiroyli, mazasi hammamizga birdek yoqadigan, varaqalari ko'rinib turadigan Napoleon tortini tayyorlab ko'rsataman. Tortimiz juda ham kattagina chiqdi. Albatta video tagiga to'liq retseptni yozib qoldiraman. Agar kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ying. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring, siz uchun foydali bo'lishi mumkin. Agar video sizga yoqsa, albatta like bosib uni qo'llab-quvvatlang. Demak, birinchi navbatda tortimiz uchun krem tayyorlaymiz. Qozonimizga 2 stakan shakar solib olamiz. Stakanlarimiz obyomi 250-240 gram atrofida chiqadi. Va endi 2 ta tuxum chaqib olamiz. Ketidan 3 osh qoshig'i to'lar to'lmas kraxmal solamiz. Va 3 osh qoshig'i to'lar to'lmas un solamiz. Va 1 choy qoshig'i to'la vanilin solamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Sut solamiz 1 litr. Sutdan biroz qismini solib, yaxshilab aralashtiramiz. Mana aralashtirib oldik, qumoqlari qolmadi. Endi qolgan sutimizni quyamiz. Sutni quyib olganimizdan keyin yana bir sidra aralashtirib olamiz. Endi tayyor massani past olovda 8-10 daqiqa to massamiz qaynab, quyilib chiqquncha pishirib olamiz. Mana kremimiz tayyor bo'ldi. Mana shunaqa quyuqqina massa bo'ladi. Endi bu tayyor kremni ustini selofan paket bilan yopib olib, xona haroratida sovutishga qo'yamiz. Paket kremga tegib turishi kerak, shunga ahamiyat bering. Mana shu holatda to o'zi to'liq soviguncha qoldiramiz. Endi Napoleonimizni xamirini tayyorlaymiz. Menda 9 stakan un ketdi. Stakanlarimiz 130-140 gramdan chiqadi, piyalamiz. Aniqrog'i jamida 1 kilo 200, 1 kilo 400 gram unni elakchada o'tkazib olamiz. Va 700 gram yumshoq margarinni qirg'ichdan o'tkazamiz. Margarinlarimiz mana shunaqangi unga belab-belab qirg'ichda o'tkazsak oson bo'ladi. Darrovgina ishimiz bitadi. Mana barcha margarinlarni tyorkada o'tkazib oldik. Endi yaxshilab unga qorishtiramiz va kroshka holatiga olib kelamiz. Mana kroshkalarimiz tayyor bo'ldi. Endi suyuq massani tayyorlaymiz. 100 ml muzdek sovuq suv, 2 ta tuxum va yarim choy qoshig'idan tuz solib, yaxshilab aralashtiramiz. Tuxumlarimiz suv bilan yaxshi aralashib ketishi kerak. Mana tayyor bo'ldi. Endi uni ullim qorishmamiz ustiga qo'yamiz. Endi smetana solamiz. Men smetana ishlatdim. Xamir yumshoq bo'lib chiqadi shunda. Foiz 20%lik. Mana shu smetanadan 400 gram sovib olamiz. Va endi yaxshilab aralashtirib xamir qorishni boshlaymiz. Oldin qoshiqchada aralashtirib oldim. Xamirimiz sal quyilgach, qo'lim yordamida xamirni oxirgacha qorib qo'ydim. Siz o'zingizga qanaqa qulay bo'lsa, shunday qilib xamir qorasiz. Xamirimiz o'rtacha yumshoqlikdagi xamir bo'lishi kerak. Mana shunaqangi. Juda ham qattiq xamir bo'lmaydi, shunga e'tibor berasiz. Ana ko'rib turganingiz juda ham qattiq emas, qo'lim uchida bosib-bosib tayyor qildim mana. Endi tayyor bo'lgan xamirni teng 10-12 ta bo'lakka ajratib olamiz. Endi tayyorlab olgan xamirchalarimizni 15-20 daqiqaga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz tindirishga. Tingan xamirlarimizni endi
bitta bitta yoyib olamiz. Oldin qo'limiz yordamida ochib olib, keyin joy yordamida yubka qilib yoyib olishimiz kerak. Listim katta, shunga moslab kattagina qilib yoyib oldim. Endi xamirni listga ko'chiramiz. Men listni ost tomoniga qo'ydim xamirni, chunki pishganida xamirlarimiz kichrayib qolmasligi uchun. Mana shunaqa xamirni chekkalarini pichoq yordamida kesib tayyorlab olamiz. Va ortishga xamir bo'laklarini tezgina yig'ib, biriktirib olib, buni ham keyinchalik pishirib olamiz tortimizni ustini bezatish uchun. Mana men vilka yordamida urib-urib chiqdim. Menda tayyor bo'lgan xamirni 10-12 daqiqa oralig'ida 180-200 gradusda pishirib olamiz. Mana xuddi shunaqa qilib qolgan bo'lak xamirlarni ham pishirib tayyorlab olamiz. Bu xamir o'zi yumshoqqina, juda ham muzlamagan bo'ladi, shuning uchun tezgina yoyib-yoyib pishirib olamiz. Shu zaylda hamma xamirlarni pishirib tayyorlab oldik. Endi tortimiz uchun kremni tayyorlaymiz. 250 gram xona haroratda turgan 82%lik silvishli masla. Buni mikser yordamida 4-5 daqiqa yordamida mikser qilamiz. Qanchalik ko'p mikser qilsak, sariyog'larimizni hidi ketadi va rangi ocharib, chiroyli bo'lib chiqadi. Endi tayyorlab olgan zavorniy kremimizdan 2 osh qoshig'idan solib, yaxshilab mikser qilamiz. Ko'rib turganingizdek, kremimiz qattiqqina yaxshi qotgan. Shu holatda 1 qoshiq, 2 qoshiqdan solib yaxshilab mikser qilamiz. Mana hamma zavorniy kremni solib aralashtirib oldik. Kremimiz mana shunday holatga keldi. Endi 600 mg sukushonni malaqo solamiz, ya'ni kuyultirilgan sut. Menda 1,5 bonkacha ketdi. 1 bonkasi 400 gram chiqadi. Jamida 600 gram malaqoni solib yaxshilab kremimizga aralashtirib olamiz. Mana krem ham tayyor bo'ldi. Endi tortni yig'amiz. Korjlarimizni qo'yamiz va birin-ketin keragicha krem solib yaxshilab kremlab olamiz. Menda krem sal ozroq bo'ldi, shuning uchun ozroq surkadim. Agar kremingiz ko'proq bo'lsa, juda ham yaxshi, juda ham yumshoq va juda ham mazali Napoleon bo'ladi. Kremi qanchalik ko'p bo'lsa. Ko'rib turganingizdek, mana shunaqangi korjlarni birin-ketin yig'amiz. Mana oxirgi korj bo'lagini qo'ydim. Endi sizga hozir tovushini eshittirmoqchiman. Eshitib turganingizdek, mana shunaqangi kasir-kusur juda ham mazali korj bo'ladi. Korjlarimiz qanchalik yubka va kasir-kusur chiqsa, Napoleonlarimizning varaqalari shuncha bilinib turadi. Mana endi tortimizni tepasiga ham, yon tomonlariga ham krem quyib, yaxshilab tekislab olamiz. Tekislab, krem bilan qoplab olgan tortimizni ustiga endi ortib qolgan korjlarimizni maydalab tayyorlab olgan kroshkalarimiz bilan yopib berkitib olamiz. Napoleon tortini kremi qanchalik ko'p bo'lsa, mazasi shuncha yaxshi chiqadi. Shuning uchun kremni ayamasdan solish kerak. Menda sal ozroq bo'lgani uchun ozroq ishlatdim. Agar bo'lsa, kremi ko'p bo'lsa juda ham yaxshi. Mana endi tortimizni yon tomonlarini ham yaxshilab uvoqlar bilan berkitib olamiz. Va tayyor bo'lgan Napoleon tortimizni mana deyarli tayyor bo'ldi. Tayyor bo'lgandan keyin 5-6 soatga, agar vaqtingiz bo'lsa, bir kechaga xavotirlikdami, xona haroratdami qo'ysangiz, korjlarga kremni ta'mi va mazasi o'tib, singishib, yumshoqqina mazali Napoleon torti bo'ladi. Shuning uchun qanchalik ko'p tursa, tortimiz shunchalik yumshoq chiqadi. Mana endi sizga kesmada ko'rsataman. Ko'rib turganingizdek, tortimiz yaxshigina yumshagan.
ko'proq qo'ysangiz bundan ham yumshoq bo'ladi. Hurmatli kanal mehmonlari, albatta shu retsept bo'yicha Napoleon tortini tayyorlab ko'rishingizni tavsiya etaman. Bu tort retsepti ishonchli va uzun oqlaydigan retseptlardan biri. Albatta tayyorlab ko'ring, mafsus qilmaysiz. Mana yaqin olib ko'rsataman sizga. Ko'rib turganingizdek varaqalarini soni rosa bilinib turibdi, mazasi ham juda yaxshi chiqqan. Albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya etaman. Hurmatli kanalim mehmonlari, agar sizga bu retsept ma'qul bo'lgan bo'lsa, albatta tayyorlab ko'ring. Video sizga yoqgan bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'ling. Kelasi videolarda yangi retseptda ko'rishguncha hammaga xayr, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.